Bugun viloyat hokimi Oqdaryo tumanidagi 63 maxsus maktab internatda bo'lib, muassasada tashkil etilgan so'nggi qo'ng'iroq tadbirida ishtirok etdi. Tadbirda muassasada ta'lim olayotgan o'g'il-qizlar, ularning ota-onalari, sektor rahbarlari, viloyat va tuman xalq ta'limi mutasaddilari ishtirok etishdi. Dastlab viloyat hokimi tadbir ishtirokchilarini, xususan bitiruvchilarga prezidentimiz tabrigida bildirilgan fikrlarini ta'kidlab o'tib, ta'limga berilayotgan e'tibor, islohotlar haqida so'zlab berdi. Barcha o'quvchi yoshlarni tabriklab, o'z tilaklarini bildirdi. Mana shu farzandlarimiz iloyi baxtimizga omon bo'lsin. So'nggi qo'ng'iroq hammaga omad olib kelsin. Bu yerda bitirayotgan bolalarning hammasi o'zining munosib o'rnini egallab olishiga tilakdoshmiz. Bularning hammasini nazoratchisi, bularni yordamchisi albatta hokimlik bo'lishi kerak. 28 ta bolani alohida nazoratga olishimiz kerak. 28 ta bolani yashashi, 28 ta bolani o'qishi, 28 ta bolani yurish-turishi alohida nazoratga bo'lishi kerak. Nimaga nazoratga bo'lishi kerak? Davlat yordam berish nuqtai nazaridan nazoratda bo'lish kerak. Tadbirdan so'ng viloyat hokimi mazkur muassasadagi shart-sharoitlar, o'quvchi yoshlarga yaratilgan qulayliklar bilan birma-bir tanishib chiqdi. Dastlab muassasa rahbar kadrlari va tuman mutasaddilarining mazkur muassasadagi holat yuzasidan ijtimoiy tarmoqlarda bildirilgan salbiy fikrlar bo'yicha hisobotlari tinglandi. Viloyat hokimi mas'ullar tomonidan bildirilgan hisobotlar yuzaki bir tomonlama tayyorlanganligini qayd etib, qator e'tirozlarini ma'lum qildi hamda holatni alohida nazorat ostida to'liq o'rganib chiqishga ko'rsatma berdi. O'rganish muassasa oshxonasidan boshlanib, u yerdagi shart-sharoitlar bugungi kun talabiga javob bermasligini viloyat hokimi bildirib o'tib, sanitariya normalariga mos ravishda oshxona faoliyatini tashkil etish bo'yicha o'z ko'rsatmalarini berdi. Yotoqxonadagi xonalar ham birma-bir o'rganilishi jarayonida yotoqxonaning 4-chi qavatdagi holat yaxshi emasligi, jihozlar eskirganligi, tozalik va ozodalik ishlari to'g'ri yo'lga qo'yilmaganligi ma'lum bo'ldi. Yotoqxonada zaruriy shart-sharoitlar yaratish borasida ham viloyat va tuman mutasaddilariga aniq ko'rsatmalar berildi. Muassasaning boshqa o'quv va yordamchi xonalari ham ko'rib chiqilib, muassasa faoliyatini yaxshilash bo'yicha aniq manzilli topshiriqlar berildi. O'rganish yakunida muassasa direktori, uning xo'jalik ishlari bo'yicha o'rinbosari hamda qator tarbiyachi va texnik xodimlarning faoliyati qoniqarsiz deb baholandi. Viloyat xalq ta'limi boshqarmasi, tuman prokuraturasi va ichki ishlar bo'limi tomonidan muassasadagi har bir holatga baho berilishi ma'lum qilindi. Ushbu muassasani obod maskanga aylantirish, jamoada sog'lom muhitni shakllantirish borasida berilgan topshiriqlar ijrosi hamda mutasaddilarning ijtimoiy tarmoqlarda bildirilgan fikrlar yuzasidan hisoboti bir haftadan so'ng viloyat hokimligida muhokama etilishi belgilandi.